Assalomu alaykum, hurmatli talabalar va iqtisodiyot nazariyasi qiziquvchilari. Bugungi ma'ruzamiz sizlar bilan o'tadigan bu narx va uning shakllanishi deb nomlanadi. Ushbu mavzuni yoritishda biz bir necha reja savollarni ko'rib kelganmiz, ya'ni bu asosan narxning iqtisodiy mazmuni, omillari va vazifalari. Keyingi reja savolimizda ko'rib chiqamiz, biz narxlar turlari, ularning mazmuni. Va keyingi reja savolimizda raqobatning turli shakllarida narxning shakllanish xususiyatlari va oxirgi reja savolimiz ko'rib qo'ydik. Bu O'zbekistonda narxlarni erkinlashtirish va uning bosqichlari bo'yicha gaplashib chiqamiz. Narx to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, biz avvalambor narx qanday shakllanadi va uning shakllanish xususiyatlari nimadan iborat degan savolga javob berib ketishimiz kerak bo'ladi. Narx asosan shakllanadiki, bu tovarlarga nisbatan yoki xizmatlarga nisbatan narx shakllanadi. Shuning uchun ham biz azaldan ana shu davrlarni o'rganish jarayonimizda narxning shakllanishiga ikki xil yondashuvni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bular birinchisi klassik yondashuv. Ya'ni klassik yondashuvga nisbatan biz aytamizki, uni klassik iqtisodiyot namoyandalari asosan Adam Smith, David Ricardo'lar narxni shakllanishiga bir tomonlama yondashganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni asosan tovarning qiymati nuqtai nazardan qaralganini ko'rishimiz mumkin. Shu orqali ular narxni shakllanishida bu tovar qiymatining puldagi ifodasidir degan xulosani beradi. Ikkinchi bitta yondashuvimizga qaraydigan bo'lsak, bu neoklassik yondashuv deymiz. Neoklassikchilar asosan narxning shakllanish xususiyatida ikkinchi tovarning naflilik xususiyatidan kelib chiqadi va shu orqali narx tovarlarning nafliligini baholash vositasidir degan xulosaga keladi. Ikkala yondashuvda ham o'xshash jihatlar mavjud. Ya'ni bir tovarning bitta yondashuvi asosan tovarning qiymati nuqtai nazardan qaralgan bo'lsa, ikkinchi yondashuvda uni naqdlik nuqtai nazardan qarab baho beriladi. Biz ana shu yondashuvlarni o'rgangan holda, ularni sintezlashgan holda unga hozirgi zamon yondashuvi va unga hozirgi zamon nazariy nuqtai nazardan unga ta'rif berganini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni hozirgi zamon iqtisodiyot nazariyasini yuqoridagi yondashuvlarni e'tiborga olib, narxning shakllanishini uni xususiyatlaridan kelib chiqqan holda unga quyidagicha ta'rif beradi va uning mazmun mohiyatiga quyidagicha yondashuvni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni narx talab va taklifning muayyan nisbatida tovarlar va xizmatlarni ishlab chiqarishga ketgan iqtisodiy resurs xarajatlari hamda uning naqdligini pul ko'rinishida ifodalanishidir deb ta'rif beramiz. Ana bu berilgan ta'rif yuqorida aytilgan yoki yuqoridagi yondashuvlarni sintezlashgan varianti sifatida namoyon bo'ladi. Ana endi biz narxning mazmuniga, uning iqtisodiy mazmuniga ta'rif berdik, uning mazmun mohiyatini ochib berdik. Ana shu narxni shakllangandan keyin narxni shakllanishida bir qancha omillar borki, uning past yoki baland bo'lishiga ta'sir ko'rsatmasdan qolmaydi. Xo'p, bu omillar qaysi omillar bo'lishi mumkin? Bunda narxni yuqorida aytdik, u shakllanishiga eng avval ta'sir ko'rsatuvchi omil bu talab va taklif hisoblanadi. Yoki bo'lmasa talab va taklif nisbati hisoblanadi. Shuning uchun biz beryapmizki, narxga ta'sir etuvchi omil sifatida talab va taklif qanday ta'sir ko'rsatadi. Misol uchun, biron bir tovarga bo'lgan talab yuqori bo'ladigan bo'lsa, aynan shu tovarning narxi balandligini e'tirof etadi. Yoki aksincha bo'lsa, shu bo'lgan tovarga bo'lgan talab pasayadigan bo'lsa, bu tovarning narxi pasayish tendensiyasiga ega. Yoki bo'lmasa biron bir tovar yoki xizmatlarning taklifi miqdori ko'p bo'ladigan bo'lsa, uning narxi pastligidan dalolat beradi. Aksincha, agar shu tovar yoki xizmatning taklifi kam miqdorda bo'ladigan bo'lsa, uning
narxi bevosita ta'sir ko'rsatadi va pasiv foyda bo'lishi mumkin. Ana shu tarzda birinchi qismda aytdikki, narxga ta'sir etuvchi omil sifatida talab va taklif nisbatini e'tirof etamiz. Xo'p, bundan tashqari yana bir qancha omillar borki, narxning baland past bo'lishi yoki narxning shakllanishiga ta'sir ko'rsatmasdan qoladi. Bu omillar qaysi? Birinchidan, tovarning nafliligi. Endi shu yerda bir narsani e'tirof etib ketishimiz kerakki, tovarning nafliligi dedik. Ya'ni naflilik tushunchasiga bir qisqa urg'u berib ketishimiz kerak. Biz oldingi mavzularimizda tovarni xususiyatlarga urg'u berganmiz. Ya'ni tovarning ikki xil xususiyati bu qiym, tovarning ma'lum bir qiymatga ega bo'lishi, tovarning ma'lum bir naflilikka ega bo'lishi. Demak, naflilik o'zi nima degan savolga shunda qisqa javob berib ketamiz. Naflilik bu biror tovarlarning biror bir ehtiyojni qondira olish layoqati. Ana shu layoqat tovarning yoki xizmatning ehtiyojni qondirish layoqati yuqori baholansa, demak, tovarning narxi baland bo'ladi. Yoki aksincha, qaysidir tovar yoki xizmatning ehtiyojni qondirish layoqati past bo'ladigan bo'lsa, u tovarning narxi past darajada shakllanadi. Ana shuning uchun bu yerda yana narxning shakllanishiga ta'sir etuvchi omil bu tovar va xizmatlarning narxligiga e'tirof etib ketamiz. Bundan tashqari yana narxning shakllanishiga ta'sir etuvchi omillar borki, ular xarajatlar. Ya'ni ana shu tovar va xizmatlarni ishlab chiqarishda bevosita qilingan xarajat. Ya'ni bularni iqtisodiy xarajatlar deb beramiz. Ana shu xarajatlar miqdori qanchalik, ya'ni tovarni ishlab chiqarishga qanchalik xarajat ko'p bo'ladigan bo'lsa, bu tovarning narxi balandligidan yoki qanchalik sarf xarajatlarimiz, iqtisodiy xarajatlarimiz past bo'ladigan bo'lsa, tovarning shakllanishi shunchalik past darajada aks etadi. Xo'p, bundan tashqari yana narxning shakllanishiga ta'sir etuvchi omil bu xufiyona iqtisodiyot. Ya'ni xufiyona iqtisodiyot qanday qilib narxning shakllanishiga ta'sir etishi mumkin? Yoki bo'lmasa, xufiyona iqtisodiyot deganda o'zi nimani tushunamiz? Nima uchun bu narxga ta'sir etuvchi omil sifatida biz bunga qarayapmiz? Birinchidan, xufiyona iqtisodiyot bu o'zi tovar va xizmatlarning noqonuniy harakati hisoblanadi. Ya'ni tovar va xizmatlar noqonuniy harakatlanadi. Uni kim harakatga keltiradi? Ya'ni uni subyektlar, shaxslar uni harakatga keltiradiki, xufiyona iqtisodiyot shakllanadi. Ana shu xufiyona iqtisodiyot qay darajada rivojlangan bo'lsa, bu narxning shakllanishiga bevosita ta'sir ko'rsatadi. Misol uchun, ikkita ishlab chiqaruvchi yoki ikkita sotuvchini misol keltirish mumkin. Birinchi sotuvchi bevosita barcha soliqlarni to'lagan holda qonuniy ravishda o'z faoliyatini amalga oshiradi. Bu o'z-o'zidan ko'rinadiki, uni sotayotgan tovarining narxi xufiyona, ya'ni aylanma yo'llardan yoki noqonuniy yo'llar bilan ishlab chiqilgan tovarlar narxiga nisbatan balandroq bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham xufiyona iqtisodiyotning rivojlanganlik holati narxning shakllanishiga bevosita ta'sir ko'rsatmasdan qolmasligini e'tirof etamiz. Xo'p, bundan tashqari raqobat usullari. Ya'ni biz oldingi mavzularda yana sal qaytib o'tishimiz mumkinki, raqobat nazariyasi mavzusini ko'rganimizda raqobat usullaridan bittasi bu narx vositasi orqali raqobatlashish mumkinligini e'tirof etganmiz. Ana shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, narx shakllanishiga bevosita ta'sir ko'rsatadiki, raqobat usuli, ya'ni raqobatlashish usulini narx vositasidan foydalanadigan bo'lsa, bu bevosita narxni shakllanishiga ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni raqobat biz aytganmizki, kimlar orasida bo'ladi? Bu ishlab chiqaruvchilar, iste'molchilar o'rtasida yoki xizmat ko'rsatuvchilar o'rtasida, resurs egalari o'rtasida raqobat bo'lishi mumkin. Ana shu subyektlar, ya'ni ishlab chiqaruvchilar ishlab chiqaruvchi bilan raqobatlashsin. Resurs egasi resurs egasi bilan raqobatlashsin. Bevosita raqobat vositasi sifatida narxni tanlaydigan bo'lsa, bu ana shu joyda narxning shakllanishiga ta'sir ko'rsatmasdan qolmaydi.
Yine bir de təsir göstərdim ki, amil sifatı da görəmiz dövlətinin iqtisadi siyasəti. Dövlətinin bir həncə siyasəti var. Şundan iqtisadi siyasət. Yəni, ənə şu iqtisadiyyat, iqtisadi siyasətinin neqizidə nərx siyasətini əgər əməl qaşırır, deyəm, bu isə dövlət nərxlərini belgiləşdi, bir vasitə. Yəni, qat'i belgiləngən nərxlər qorunatı, deyəm, bu isə. Ya ki, irkin nərxlərini qorunatı, deyəm, bu isə, birdən bir vasitə nərxlərinin şəkillənişi farklıdır. Ənə şu üçünən biz qeytəmiz ki, bir də nərxlərinin şəkillənişi də təsir görsətmək üçün, amil sifatı da bir qəncə amillərini görsətmək ki, bunlar əlbəttə nərmin şəkillərişdə bir vasitə təsir görsətmək üçün amil hesablanır. Xoq, indi nərmin iqtisadi məzmunu, onun şəkillərişində təsir etmək üçün amillərini qorub çıxdı. Xoq, ənə şu nərh iqtisadi kateqoriya sifatı. İqtisadi düşüncə sifatı da qaralar ikən, o, bir qanca vazifələrini əməl qaşırdı. İndi əməl qaşırışda, dərslə biz gördük ki, bunun birinci vazifəsində itibar verədiyən bəlsa, bu, əlbəttə, qiymətini ölçəş vazifəsi. Yəni, nərx orqalı, bir təvarlı işləb çıxarışqa qılınqən xərəcətlə, olınqən nəticələr və onun nəfliliyini biz qısabqə alışımız mümkün. Şunun üçün qiymətini ölçəş vəzifəsini əməl başlayır. Yox ki, bu məsələn, kirinli vəzifəsini etibar verədiyən olsa, bu, xisab kitabını əməldə başarış vəzifəsi. Xisab kitabını qaçan əməl başarır, bu vəzifəni qaçan bəcərədir. Deyəndə, biz əytəmiz ki, türlü xil məcburiyyətlər, yəni, iqtisadi subyektlər ortasında şunlə məcburiyyətlər var ki, bunlar əlbəttə, ənə şu, xisab kitablarını əməl başarış orqalı bu vəzifəni əməl başarışı mümkün. Şunun üçün həm subyektlər ortasında şunda vəzifəni əməl başarışı edir. Və keyinli vəzifəsində toxtaladığı olsa, bu bir vasitə müvazənətlikini təminləş. Müvazənətlikini təminləş vəzifəsində toxtalığında biz bir vasitə bu. Yəni, görüşümüz mümkün bu nərx, bazar mexanizmin bitti, dəstəki sifətində etiraf edilir. Yəni, bazar mexanizmi arqalı iqtisadiyyat tərtibə salınadı və uyğunlaşdırılır, deyəmiz. Ənə şu, bazar mexanizminin 4 dəstəqini etiraf etkəmiz. Bu, əsasən, tələb, təklif, nərx və rəqabı. Ənə şu, vasitələrdən bittəsi, nərx qoyarlı hesabatını, müvazənətlikini təminləş vəzifəsini əməl qaşırır. Bundan təşqara, nərx, yəni, şunda vəzifəni əməl qaşırır ki, bu, tərtibə salış. Yəni, tərtibkə salış deyəndə biz hər vəyətəmiz ki, nərx orqalı, bazar nərxlərini, ya ki, dəvlət nərx siyasətini, iqtisadi ifadəkə təsir kürsətiş orqalı iqtisadiyyatını tərtibkə salış asasi vəzifəsi sifətində bəcələdir. Yəni, asasi muxum vasitə sifətində çıxar. İqtisadiyyatını tərtibkə salışda dəvlət nərx siyasəti orqalı, muxum bir vasitə sifatı da ənə şu nərxini qollaşır. Ya ki, bazar nərxlərini tərtibə salışdı. Biz bazar müvazənətini təminləşdə deyivəsdə nərx orqalı təsir etkizəmizdir. Yəni, tələb və təklifkə təsir görsətiş orqalı. Müvazənətlikdən türlü xil kürünüşlərini qorulamız aldıq mövzular. Yəni, ləhzəli, mürcüzülü. Ənə şu cəhədə biz deyivəsdə nərxini aşırış, ya ki, düşürüş orqalı müvazənətini təminləşdə. Və ikincisi, tərtibə salışan bu düşündə, yəni dəvlət nərx siyasətini əməl başarışı mümkün, ya ki, bazarlarda irkin nərxlərini əməl başarışı orqalı müxum vasitə sifətində gəvdələrişində görüşümüz mümkün. Bundan təşqəri nərx, yəni bir qəncə vəzifələrini əməl başarışı dedik, yəni bu təqsimləş vəzifəsi. Təqsimləş vasitəsində bir vasitə biz nərx bu, şəxslər daramətləri, işləb çıxarılgən məhsulatlar, iqtisadi resurslar, asasən müddətlər ortasında, tarmaqlar ortasında, sahələr ortasında və paləversə xududlar ortasında təqsimlənədir və qayda təqsimlənədir. Ənə şu xalətdə nəqdi vasitdə asasi rolu qoyulur. Bundan təşkilət şunlar vəzifəsi var idi, yuxarıda gördük ki, rəqabət vasitəsi. Yəni, rəqabət qurucular,
ning asosiy qurol sifatida narxdan foydalanadi. Ya'ni ular raqobat vositasi sifatida narxdan foydalanganda, ya'ni dumping narxlarini qo'llash orqali ana shu vazifani amalga oshiradi. Bundan tashqari yana bitta vazifasi bor, bu himoya qilish, ya'ni ijtimoiy himoyalash vazifasi. Biz yana oldingi mavzularga sal to'xtalamiz. Bozor iqtisodiyotini afzallik ve kamchiliklerini ko'rgan paytimizda biz asosan kamchiliga to'xtalganda bozor iqtisodiyotining shunday bir kamchiligi mavjud edi. Ya'ni aholi o'rtasida tabaqalanish mavjud ekanish. Ya'ni yuqori daromadlilar, o'rta daromadlilar va kam daromadlarga ajralish holati yuzaga kelgan edi. Ana shunday paytda kam daromadlilarni ijtimoiy nuqtai nazardan himoya qilish vazifasini narx orqali amalga oshiramiz. Ya'ni bu vazifani qanday amalga oshirish mumkin? Bu yerda vazifani amalga oshirishda biz asosan dotatsion narxlarda, dotatsion narxlar orqali bu vazifani amalga oshiramiz. Ya'ni byudjet mablag'lari hisobidan arzonlashtirilgan narxlarni belgilash. Mana shu kungacha bizda dotatsion narxlar bu asosan aholining kundalik ehtiyoji uchun zarur bo'lgan tovarlarga dotatsion narxlar belgilangan edi. Jumladan non mahsulot. Lekin aynı davrda hozir non mahsulotlarining ham narxlari erkin qo'yib yuborilganini ko'rishimiz mumkin. Va ana shu himoyalash vazifasini biz boshqa usulda amalga oshirishni ma'lum topdik. Shuning uchun ham ana shunday vazifasi borki, narxni bu ijtimoiy himoyalash vazifasini bajaradi. Xo'p, demak, biz narxni mazmuni, unga ta'sir etuvchi omillar hamda narxning bir qancha vazifalariga to'xtaldi. Shu jumladan endi narx iqtisodiy mazmunidan kelib chiqib, uning bir qancha turlarini farqlantirish. O'zi aslida narx turlariga to'xtalganda biz unga turli jihatdan yondashishimiz kerak. Yoki bo'lmasa uni turli jihatdan yondashgan holda turlarga ajratishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni iqtisodiy mazmuniga ko'ra tartibga solish nuqtai nazardan va amal qilish doirasi yoki ko'lam jihatdan narxni turkumlarga ajratish mumkin bo'ladi. Endi iqtisodiy mazmuniga ko'ra narxning bir qancha turlari farqlanadi. Bular dastlabki narx turiga qaraydigan bo'lsak, bu ulgurji narx, chakana narx va xarid narxlari. Bundan tashqari dotatsion narx, demping narx, nufuzli narx va tariflarga ajratish mumkin bo'ladi. Xo'p, birinchi tipik iqtisodiy mazmun bu ulgurji narx. Ya'ni ulgurji narx deganda nimani tushunishimiz mumkin? Ya'ni bu asosan ulgurji narxlar tovarlarni katta miqdorda ko'tarasiga sotish jarayonida shakllanadigan narx hisoblanadi. Ulgurji narxlar asosan ulgurji savdo tashkilotlari orqali ko'proq amalga oshiriladi. Keyingisi bu chakana narxlar. Ya'ni chakana narx asosan iste'molchilarga sotiladigan yoki tovarlar bevosita iste'molchining qo'liga o'tadigan narx hisoblanadi. Ya'ni tovar ana shu kichik savdo tashkilotlari orqali bu chakana narxlarda iste'molchiga bevosita o'tadigan narx hisoblanadi. Xarid narxi. Bu narxlar asosan davlat buyurtmasi bo'yicha ishlab chiqarilgan tovarlarga belgilanadi. Ya'ni bizda shunday xarid narxlari mavjud ediki, shu kungacha asosan bu qishloq xo'jaligida paxtaning xarid narxi belgilangan. Lekin mana 2020 yildan boshlab bizda hozirgi kunda paxta va bug'doyning xarid narxlari davlat tomonidan belgilanadigan bo'ldi. Shuning uchun bu xarid narxlari deganda mana shu davlat buyurtmasi asosida amalga oshirilgan ishlarda yoki ishlab chiqarilgan tovarlarga belgilangan narxlarni tushunishimiz mumkin edi. Dotatsion narxlar. Mana dotatsion narxlarga biz yuqorida to'xtaldik, ya'ni arzonlashtirilgan narxlar. Jumladan bu arzonlashtirilgan narxlar aholining asosiy kundalik ehtiyoji uchun zarur bo'lgan tovarlarga belgilanishi mumkin edi. Va shu orqali davlat o'zini ijtimoiy himoya vositasini amalga oshirib kelganligini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari mana demping narxlar dedik. Demping narxlar bu asosan amaliyotda
bu kulüp giriş narxları deb ham nomlanadi. Endi dimping narxlar asosan bu tashqi bozordir. Ya'ni tashqi bozorni zabt etish maqsadida kengroq qo'llaniladi. Ya'ni shunday tashqi bozorlarda bozorga kirish ancha qiyinchilik tug'dirganligi sababli ishlab chiqaruvchilar ana shu dimping narxlardan bevosita foydalanadi va shu bozorga kirish uchun kerak bo'lsa ishlab chiqaruvchilar o'z tovar va xizmatlarini narxini bevosita tannarx miqdorigacha kerak bo'lsa tannarxdan ham pasaytirish pasaygan hollarda narx belgilash xususiyatiga ega bo'ladi. Shuning uchun mana shu dimping narxlar deymiz, bu suqilib kirish narxi yoki bozorni egallash uchun mo'ljallangan narxlar sifatida qaraladi. Nufuzli narxlar, ya'ni nufuzli narx degan bu obro' talab narxlar. Aholining bu asosan obro' talab narxlar bu aholini yuqori daromad oluvchi qatlamlar xarid qilishi mumkin bo'lgan narxlar. Bunda misol keltirishimiz mumkinki, mana O'zbekistonda ham hozirgi kunda shunday obro' talab narx o'rnatilgan do'konlar mavjudki, bularni biz ko'proq butiklar deb ataymiz. Ana shu do'konlarda nufuzli narxlarda sotiladigan tovarlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni aholining yuqori daromadga ega bo'lgan qatlami ana shu obro' talab narxlarda bu tovarlarni xarid qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Tariflar, tariflar asosan bu xizmat ko'rsatish sohalarida belgilanadi. Misol uchun bu tariflar biz real hayotimizda yoki iqtisodiyotimizda hozir bunda tariflar bir qancha xizmat turlariga belgilangan, jumladan mana aloqa xizmatlariga, transport xizmatlariga, kommunal xizmatlariga belgilanganki, bularning hammasi bu narxi tarif sifatida shakllanib keladi. Ana bu iqtisodiy mazmun jihatdan, ya'ni narxning turlariga ana shu iqtisodiy jihatdan, iqtisodiy mazmun jihatidan biz ana shu yuqoridagi narx turlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari biz yuqorida e'tirof etdikki, tartibga solish darajasiga ko'ra ham narx bir qancha turlarga ajraladi dedik. Ya'ni bu tartibga solish darajasiga ko'ra qanday turli kimlarga ajralishi mumkin? Birinchisi qat'iy belgilangan narx. Ya'ni qat'iy belgilangan narxlar deganda biz asosan ma'muriy tarzda, ya'ni bozor kuchlari ta'sir ko'rsatmaydigan muayyan davr mobaynida doimiy bo'lib, doimiy saqlanib qoladigan narxlarni tushunamiz. Uchun bu qat'iy belgilangan ma'muriy vositalar orqali qat'iy belgilanadi va o'zgarishsiz qoladigan narx. Keyingisi bu erkin narx, ya'ni erkin narxlar bu asosan bozor iqtisodiyoti sharoitida narxlar erkin shakllanadi. Ya'ni talab va taklif ta'siri ostida shakllanadigan narx hisoblanadi. Agar biz yuqorida qat'iy belgilangan narx to'g'risida gapirganimizda ma'muriy tarzda shakllanadi. Bu asosan qat'iy belgilangan narxlar ko'proq bu rejali iqtisodiy tizimga, ya'ni ma'muriy buyruqbozlikka asoslangan rejali iqtisodiy tizimga xos bo'lgan narx turlari. Erkin narxlar asosan bu bozor iqtisodiyoti sharoitiga xos bo'lgan narx hisoblanadi. Bundan tashqari tartibga solinadigan narxlar. Shunday narxlar borki, davlat yoki shunday tovarlar borki, xizmatlar borki, ularni davlat tartibga solinadi. Ya'ni ana shu narxlarni quyi yoki yuqori chegarasini belgilab qo'yadi. Ya'ni yuqori chegarani belgilaganda, agar shu tovarni yuqori chegarani bo'lganda davlat asosan bu iste'molchilarni himoya qiladi yoki iste'molchilar maqsadini ko'zlab qiladi. Quyi chegarasini belgilayotganda asosan ishlab chiqaruvchilarni himoya qilish maqsadida shunday quyi yuqori chegaralar. Bu tartibga solinadigan narxlar. Ya'ni ikki xil, chunki erkin bozor sharoitida bozor iqtisodiyoti sharoitida narxlar erkinlashtiriladi yoki erkin qo'yib yuboriladi. Lekin ayrim tovar va xizmatlarning narxlari tartibga olinadi. Tartibga olinadi deganda biz qat'iy belgilanmaydi, vaholanki uni quyi yoki yuqori yuqori chegarasi belgilab qo'yiladi. Shu tariqa ham ishlab chiqaruvchi manfaati ko'zlanadi, ham iste'molchining manfaati himoya qilinadi.
Keyingisi bu shartnoma narxlari. Ya'ni shartnoma narxlari qanday shakllanadi? Bu asosan ishlab chiqaruvchi va iste'molchi tomonidan shartnomada qayd qilingan narxlar hisoblanadi. Ya'ni bevosita har doim biz ko'ramizki, bu ishlab chiqaruvchi va iste'molchi ma'lum bir narx asosida shartnoma imzolaydi va ana shu yerda aks etgan narxlar bu shartnomaviy narxlar deb ataladi. Endi amal qilish doirasiga ko'radik. Yana bir qancha turkumlarga ajratishimiz mumkin. Bu ko'lam jihatdan amal qilish doirasiga ko'ra hududiy narxlar, milliy narxlar va jahon narxlarini e'tirof etishimiz mumkin. Endi hududiy narxlar deganda qanday narxlarni tushunishimiz mumkin? Ya'ni ma'lum bir hudud doirasida amal qiladigan, ma'lum bir hudud bozorlarida amal qiladigan, ma'lum bir hudud bozorlari doirasida ma'lum bir omillar ta'sirida shakllangan narxlar bu ana shu hududiy narxlar deb ataladi. Misol uchun Toshkent shahri, Qoraqalpog'iston Respublikasi va barcha viloyatlarni alohida hudud deb oladigan bo'lsak, har bir hududni o'zida ma'lum bir hududiy narxlar shakllanadi. Misol tariqasida bu kundalik iste'molimiz uchun eng zarur bo'lgan tovarlardan biri kartoshka mahsulotini oladigan bo'lsak, har bir hududda kartoshkaning narxi shakllanadi va bu boshqa hududlarga nisbatan uning narxi farqlanadi. Misol tariqa, Toshkent shahrida kartoshkaning narxi bir xil narx bahoda shakllansa, uzoq o'lkalarda, misol Surxondaryo, Qashqadaryo yoki bo'lsa Xorazm, Qoraqalpoq hududlarida uning narxi turlicha bo'lishi mumkin. Bu hududiy narxlar deyiladi. Keyingisi milliy narxlar. Ya'ni milliy narxlar bu asosan hududiy narxlardan shakllanib keladi. Shuning uchun ham biz hududiy narxlar deganda alohida mamlakat miqyosida, ya'ni o'rtacha sarf xarajatlarni hisobga olgan holda milliy bozorda talab va taklif ta'sirida shakllangan narxlarni tushunishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni buni yuqorida misol keltirdim. Ya'ni kundalik ehtiyoj uchun zarur bo'lgan kartoshka mahsulotini hududiy narxlarini ko'rdim. Misol o'sha Toshkent shahri va viloyatlarda kartoshkaning narxi farqlanadi. Lekin biz ana shu hududiy narxlardan kelib chiqqan holda mamlakat miqyosidagi kartoshka narxini, ya'ni milliy narxini keltirib chiqarishimiz mumkin. Bu ma'lum bir, ya'ni uning narxini keltirib chiqarish uchun ana shu hududlardagi o'rtacha xarajatlarni milliy bozordagi talab va taklifni inobatga olgan holda milliy narxlar shakllanib keladi. Va bundan tashqari yana shunday narx turlari borki, bu jahon narxlari. Jahon narxlari asosan bu ijtimoiy sarf xarajatlarga nisbatan emas, balki baynalminal xarajatlar nazarda tutiladi. Tovarlarning jahon andozasi talablarga mos kelishlik darajasiga qarab hamda xalqaro bozordagi talab va taklif nisbatini nisbati ta'sirida shakllanadigan narx hisoblanadi. Ya'ni jahon narxlari ana shunday shakllanadiki, bu yerda ham jahon bozordagi raqobatni e'tirof etgan holda, jahon bozordagi talab va taklifni nazarda tutgan holda va baynalminal xarajatlarni nazarda tutgan holda shakllanadigan narx bu jahon narxlari deyiladi. Demak, bu hammasi amal qilish, ya'ni ko'lam nuqtai nazaridan ham ana shunday turkumlarga ajratish mumkin ekan. Endi biz yuqorida e'tirof etib ketgan narxlardan tashqari yana bir qancha narx turlari bor, bu real hayotda ko'proq ishlatiladi. Misol uchun auksion narximiz. Ya'ni auksionlarda asosan narxlar qanday shakllanadi? Bu asosan kim ochdi savdosi orqali shakllanadigan narx. Ya'ni narx quyi chegarasi belgilanadi va kim ochdi savdosida bu narx shakllanib oxirgi ya'ni auksion narxi belgilanadi. Bundan tashqari bazis narx. Bizda o'zi ikki xil tushuncha bor. Bazis tushunchasi bor. Bazis davr, joriy davr degan tushuncha bor. Endi bazis narxi ana shu bazis davrda, ya'ni biron bir bitimlar qaysi davrda imzolangan bo'lsa, ana shu davrda, ya'ni imzolangan yoki shakllangan narxlar bu bazis davrda.
Bundan taşkara cari narhlar deyiz. Cari narhlar əməldəki hazırlı dövrdə vücud kekəgən, şəkilləngən narhlar hesablanır. Cari narhlar bazis narhlarına nisbətən fark buluşunu bilir. Yəni, bazis dövrdə tüzülgən, bazis dövrdə şəkilləngən narhlar əməldəki narhlar fark kılış ixtimalı mavcud. Bundan taşkara buna bir qatca narh türləri var, görüşümüz mümkün bir jənarlı, katalogya narxı və transfer narxları. Bunlar hər bir alaqda toxtadır türkümüz. Bunların məzmun mahiyyəti bizə təlumatlarımızda əks etdir. Mənə yenə şunday narxın bir qança türlər yerə farqlanadır. Biz aytıb ötkənimizdə əsasən bu ayırbaşlaş narxları, hesab-kitab narxı, bunu yukarıda aytıb ötüb etdik, cari narxlar, taqqaslama narxlar və axırda bu irrasional narxlar dedik. Yəni, şu irrasional narxlar deyəndə biz asasın, bu qəndəy narx deyən savalda toqnaşıb qalamız, irrasional narxlar bu asasın, bu insan mehnəti sinməyən, insan tamamından yaratılmayan, yani tabiatan mavcud bugün tavallarına nisbeten kullanılır. Yani bu asasa buna bir gelmez ki, irrasyonel narhlar yer resursuna nisbeten, su resurslarına nisbeten, ısımlık dünyasına nisbeten, hayvanat dünyasına nisbeten, tabii resurslar, kıymetlerine nisbeten belirlenen narhlar var ki, bunlar da biz irrasyonel narhlarız. Bunun için yukarıda etip ettik ki, çünkü bu resurslarga inson mehnati orqali yaratilmagan, bular tabiatan mavjud bo'lgan tovarlar yoki resurslarki, bularning narxi irratsional narx deb e'tirof etiladi. Xo'p. Endi iqtisodiyotda narxlarda shunday tushunchalar borki, bu narx diapazonu, narx pariteti, narx diskriminatsiyasi degan tushunchalar vujudga keladi. Diapazon, ya'ni narx diapazon deganda o'zi nima? Diapazon bu oraliq degan ma'noda. Ya'ni turli narxlarning oraligini puldagi ifodasi. Yuqorida biz aytib o'tib ketdikki, agar yuqorida keltirgan misolga qaytadigan bo'lsak, mana kundalik ehtiyoj uchun zarur bo'lgan kartoshka mahsulotining narx diapazoniga e'tibor bersak, milliy bozorimiz bo'yicha yoki hududiy bozorlarda uni shakllanish xususiyatlari turli xil diapazonlarda o'ylab turadi. Biroq bir hududiy bozorda agar 2000 so'm bo'ladigan bo'lsa, boshqa bir bozorda 3000 so'mgacha bo'lishi mumkin. Umumiy tarzda milliy bozorlarimizda agar shuni narx diapazonini kuzatadigan bo'lsak, unda 2000 dan 3000 so'mgacha deb e'tirof etamiz. Bu narxning ana shu pul orqali ifodalanishi, ma'lum bir oraliqda ifoda etilishini ko'rishimiz mumkin. Endi narx pariteti, narx diskriminatsiyasi degan tushunchalar bor ularda. Ya'ni ana shu narxlar narx nisbati ham yoki ataladi. Bu o'zaro bog'liq bo'lgan va bir-birining yuzaga chiqaradigan narxlarni bildiradi. Va narx diskriminatsiyasi degani narxning kamayishi, ya'ni narxlardagi farq ishlab chiqarish xarajatlaridan kelib chiqmaganda hosil bo'ladigan yoki ro'y beradigan narxlar hisoblanadi. Endi biz keyingi reja savolimizga qaytadigan bo'lsak, narxning shakllanish xususiyatlari, ya'ni raqobatning turli shakllari sharoitida narx qanday shakllanadi yoki raqobatning turli shakllarida narx qanday shakllanish xususiyatlariga ega. Avvalambor biz raqobat mavzusida raqobatni shakllarni sanab o'tganmiz. Bu asosan bu erkin yoki sof raqobat, monopol raqobat, oligopolistik raqobat va monopsoniya degan tushunchalarga to'xtalish kelyapmiz. Ana shu raqobatning turli shakllarida narx qanday shakllanadi? Misol uchun, erkin yoki sof raqobat sharoitida narx qanday shakllanishi kerakligi ega. Erkin yoki sof raqobat sharoitida narx o'z-o'zidan ma'lumki talab va taklif ta'siri ostida erkin shakllanish xususiyatiga bo'ladi. Chunki bu bozorlarda erkin raqobat sharoitida bozorlarga kirish chiqish erkin bo'ladi.
Onu istimalçılar yap, işlep çıkarıcılar yap, kub bulur. Narh bir vasitada erken şekillerin gelir. Çünkü ne? Erken ya ki saf rakabı şartında narh, şimdi erken şekillerin şartında egedir, aydınız. Bundan taşkara monopoli şartında narh kandı şekilleri. Bizim monopoli dediğinde bu yakka hükümranı. Brambır sahada, brambır tarmakta, brambır işlep çıkarıcı ya ki hizmet kursatı uçunin monopol mavukiyle ege buluşuruz. Demek ki monopol mavukiyle ege bölgenle kiyin, narh belgeleşte mutlak üstünlükte ege bölgen. Ve özünün üstünlükte de faydalanan halde narhını belgeleş imkaniyatı yukarı bölgen. Çünkü monopol şaraitede narh, monopol narhlar vücudu gelir. Lekin monopol karhanı, monopol narh belgeleşten manfaatdar emez. Çünkü monopol narhlar o işler çıkarıyorken tavır ve hizmetlerden kaçkı alıp görüyor. Yani istimalçılar monopol narh kullanılırken tavırlarının oranını basınca tavırlarını istimal kılıştırıyor. Neticede monopol karhanalar hani şu narhlarını düşürüşke ya ki bunu monopol narh kullanılırken vazgeçişke hareket ediyor. Aksince monopol karhanalar narhına monopol narh kullanılırken belki monopol mavkiden faydalanıp tavarlar kulemini kengeytirişke. Tavarlar hacmini kengeytirişke. Ve şu arkayı öz davetlerine çalışke hareket kuleydi. İkinci de, oligopoli şeraiti de narkanday şartlıydı. Oligopoli şeraiti de, oligopoli dediğinin özü asçılık dediğinin. Yani asçılık bunu rakabatlaşış dediğinin. Brambır tavar ve hizmetlerini işlep çıkarıcısı asçılık subyektler, asçılık kişi işlep çıkarabildi. Demek bunlar narh kurnatışta nisbi üstünlük giyge buladı. Monopol, karhane monopol yani mutlak üstünlük giyge buladı. Yani bizi oligopolistler nisbi üstünlük giyge buladı. Şundan gelip çıkıp narham, narh belgeleşti bunlara nisbi hükümranlık giyge buladı. Şimdi monopsoniye degen düşünce bu. Monopsoniye şaraiti de narhkanda şeklinde. Monopsoniya bu monopoliyanın teskarisi, yani aksi hisoblanadi. Yani monopoliyada ishlab chiqaruvchi yoki xizmat ko'rsatuvchi yagona shaxs hisoblanadigan bo'lsa, monopsoniya bu tovar va xizmatlarning iste'molchisi yagonaligini e'tirof etadi. Shu nuqtai nazardan monopsoniya sharoitida narx, ya'ni iste'molchi yagona iste'molchi tomonidan belgilanishi mumkin. Misol tariqasida aytishimiz mumkin, O'zbekiston sharoitida GM avtomobil ishlab chiqarish zavodi. Ana shu avtomobil zavodi uchun bir necha korxonalar avtomobilning turli xil ehtiyot qismlarini ishlab chiqaradi. Lekin uni sotib oluvchisi yoki uni iste'molchisi yagona GM avtomobili. Demak, bu o'zi monopsoniya sharoitida ularning narxini belgilash imkoniyatiga ega bo'ladi. Shuning uchun bu yerda iste'molchi bevosita narxni belgilash bo'yicha narh o'rnatish bo'yicha mutlaq ustunlikka ega bo'ladi. Shuning uchun monopol sharoitida mutlaq narh belgilash bo'yicha ishlab chiqaruvchi hukmronlik qilsa, monopsoniya sharoitida ustunlik albatta iste'molchining qo'liga o'tishini bildiradi. Ana shunday tarzda raqobatning turli xil sharoitlarida narh ana shu yuqoridagi tarzda shakllanib keladi. Endi biz narh siyosatini deb davlatning bir qancha siyosatini biz ko'rishimiz kerak. Soliq siyosati, moliya siyosati, narx siyosati. Xo'p, biz asosan hozir bugungi mavzumizdan kelib chiqqan holda biz narx siyosatiga to'xtalamiz. Ya'ni narx siyosati degani o'zi nima? Ya'ni bu narxlarni erkinlashtirishga qaratilgan. Ya'ni narxlarni bozor, ya'ni milliy bozor narxlarini jahon bozor narxlariga yaqinlashtirishga qaratilgan siyosat. Bu siyasetler kendi maksat gözlenildi. Demek biz birkaçça maksat, yani şu nar siyasetinden gözlenilen birkaçça maksatlarını itiraf edip etmemiz. Birincisi bu asasen, hamı aşağı bilen maksulat narları ortasındaki namutanasızlıkını yumuşatışka kıratılır. Yani bazarlarda şöyle halat yüzeye kıratı ki hamı aşağı bilen maksulat narlar ortasındaki namutanasızlık. Yani şöyle namutanasızlık yumuşatışka kıratılırken narh, yani narh siyasetinin asasi maksatları da şu olur.
Bundan taşkara, narı bilen ahalı daramatları ortasındaki namutansızlıktı. Namutansızlıkta erişiş. Ve yine bundan taşkara biz görüşümüz mümkün. Tavarlar ve hizmetlerinin erkin naklar, yani erkin naklara hem de tariflerine ötüş. Bu mesela şu naklarını erkinleştirişte közlengen maksat hesaplanır. Yani her bir narsanın ne gibi bir maksat durur ki biz de naklı erkinleştirişten maksat yukarıda itiraf ettirilen etlerimizden ibaret bulur. Şimdi naklarını erkinleştiriş kanda yollar var kalı hemen başlıyor. Şimdi naklarını erkinleştiriş birkaç yollar var. Bu eğer birinci dastlab bu yo'llarga qaraydigan bo'lsak, bu aholini esan kiratadigan, ya'ni karaq qiladigan yo'limiz. Ya'ni narxlarni birdaniga erkin qo'yib yuborish. Ana shu tarzda narxni erkinlashtirish mumkin. Bu birinchi yo'l. Undan tashqari narxlar o'sishini sun'iy ravishda to'xtatib turish. Bu ham narxni erkinlashtirish yo'llaridan biri. Ya'ni sun'iy ravishda uni o'sishini biz to'xtatib turishimiz mumkin. Bundan tashqari narxlarni davlat tomonidan tartibga solib turish. Ya'ni ma'lum bir darajada uni nazorat qilish va saqlab turish bu erkinlashtirishning yo'llaridan biri hisoblanadi. Va yana bitta yo'li bor, narxlarni asta-sekinlik bilan bosqichma-bosqich erkinlashtirish yo'li hisoblanadi. Xo'p, narxlarni erkinlashtirishning ana shunday yo'llari mavjud ekan, O'zbekiston bozor iqtisodiyotiga o'tish sharoitida qaysi yo'lni tanladi degan savol mavjud bo'ladi. Albatta, O'zbekiston bozorga o'tish jarayonlarida o'zimizning mamlakatdagi iqtisodiy vaziyat, aholining turmush darajasini hisobga olgan holda narxlarni bosqichma-bosqich erkinlashtirish yo'lini tanlab oldi. Va shu tariqa O'zbekiston erkin narxni qo'lladi va buni bosqich bu bosqich amalga oshirildi. Bu ana shu O'zbekistondagi narxlarni erkinlashtirish bosqichlarida to'xtaladigan bo'lsak, demak erkin bosqich bu bosqich o'tish yo'lini tanladi deb va buni bosqichlari qanday tarzda amalga oshdi. Xo'p, birinchi bosqich 1992 yildan boshlangan. Bu davrda asosan investitsion tovarlar, ayrim iste'mol tovarlari va xizmatlar narxlari erkin narxlarga aylantirildi va tariflarga o'tkazildi. Ikkinchi bosqichga qaraydigan bo'lsak, bu 1993 yilda amalga oshirilgan. Asosan bu yerda ulgurji narxlarni davlat tomonidan tartibga solish tugatildi. Va keyingi bosqichimizda ko'rishimiz mumkin, bu 3-chi bosqich deymiz va 94 yildan boshlab hozirgi davrgacha deb e'tirof etamiz, bu narxlarni erkinlashtirish bosqichi davom etib kelyapti. Bu asosan xalq iste'mol tovarlarining asosiy turlari erkin narxlarga, ya'ni erkin qo'yib yuborildi. Transport va kommunal xizmatlarning tariflari sekin-astalik bilan bosqichma-bosqich oshirib borildi. Bu ularga yetkazmoqchi bo'lgan, ya'ni narx va shakllanishi mavzusi bo'yicha sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.